bismillahi rohmanir rohim qur'oni karim qissalaridan ibratlar darsidan bugun yigirma yettinchi fevral ikki ming yigirmanchi yil o'tgan darsda ahzob g'azoti haqidagi oyatlarni yakuniy qismiga kelgan ekanmiz noi masud ahzoblarni parchalab yuborganliklari qissasini o'qidik bugungi mavzu quraysh va u bilan birga bo'lgan kishilar makkaga qaytib ketishlikka azmi qaror qilishliklari Xo'p, shu qissa ekan demak yuqorida banu Qurayza bilan Quraysh o'rtasida ixtilof chiqqandan keyin bu ularni zaiflashtirdi ustiga ustak Alloh ularga qattiq bo'ronni jo'natgan sovuq kecha bo'lgan shamollar ularni idish tovoqlarini chappargan qozonlarini to'ntargan olovlari o'chib qolavergan va maloikalar ularning qalblariga qo'rquv tashlagan hatto abu suyan aytganki ey quraysh jamoati sizlar ollohga qasamki bu turishga qodir emassizlar degan sizlar turadigan joy emas bu yer qaranglar otlar tuyalar halok bo'lib ketyapti ya'ni bir oyga yaqin qamalda o'tirishganda ular bir oy endi o'zini yeb ichishi bor mol qo'yini yeb ichishi bor tuyasini otini ya'ni sovuq havo shunday qilib mana ular yani yahudlardan ham umid uzildi yahudiylar ichkaridan olib chiqib berib turudi ularga ta'minotni va banu qurayza bizga xilof qildi deyapti mana qarang abu suyon bir oy o'tirdi qarang madinani qamalga olib nimaga umidi puchga chiqmaganda endi umidi puchga chiqib qoldi chunki ta'minot uzildi ya'ni, yani banu qorezadan kelayotgandi ta'minot uzildi u ana shundan keyin umid usga chiqdi Abu au mana aytyaptiki bizga ulardan biz yoqtirmagan xabarlar kelyapti degan ya'ni yahudiylardan ular biz bilan ahdni buzib yubordi mana ko'rib turganlaringdek endi shamoldan qay ahvolga tushyapmiz Allohga qasam bizni bir qozonimiz joyda turmayapti ovqat pishirish uchun degan olovimiz turmayapti o'chib qolyapti shamoldan Allohning ollohni lashkarimiekan shu narsalar odamlar hozir bu narsalarni tabiiy hodisaga yuyadi shu tabiiy hodisalar bilan olloh lashkar jo'natadida o'zi masalan chigirtka balosi hozir yopirib kelyapti hamma yoqqa yana mana yoki kasalliklar mana bir binoyimiz joyida turmayapti degan ketdik men ketaman sizlar nima qilsanglar qiling degan endi boshliq u u ketib odamlar qolib ketmasdida aniq so'ngra shunday sakrab tuyasiga turgan qarang tuyasi bog'langan bo'lgan tuyasini ustiga o'tirib tuyasini bir tepkan tuyasi sakrab turgan uch oyog'i bilan haligi bitta oyog'idan arqonni yechmay ya'ni shu darajada shoshilgan demoqchida bitta oyog'iga arqon bog'lab qo'yilgan tuyani haligi yechishga ham hayoliga kelmay olloh shunaqangi qalbiga qo'rquv tashlagan bitta oyog'i boylangan tuyani uchta oyog'i bilan sakrab turdi huzayfa aytganlar o'shanda o'sha yerda bo'lganda huzayfa roziyallohu anhu payg'ambarimiz jo'natganedilar u kishini xabar olishlik uchun ular o'rtasidagi ixtiloflarni ko'rgan huzafa aytganlar abu suyonni bu gaplarini eshitganlar rasululloh sallallohu alayhi vassallami menga qilgan nasihatlari bo'lmaganda edi deganlar o'shanda ya'ni menga qarshi qo'zg'ama degandilarku shu zahoti men abu suyonni bitta o'q bilan o'ldirardim shu yerda degan lekin rasululloh nasihatlari esimga tushdi degan endi bu nasihat ham bir siyosiy qarash bo'lgan ekan qarang ham <imans> uni ortida shar'iy bir hikmat bor ekanda siyosiy <imans> qarash masalan bizga qarshi ularni qo'zg'ab qo'ymadigan narsa shar'iy hikmat <imans> abu sufham musulmon bo'lishi kerak edi u yerda kofir bo'lib o'lib ketishi kerak emasdi u kishi musulmon bo'ldilar makka fathida mana oradan besh yil olti yil vaqt o'tgan makka fathida musulmon bo'lganlar yani ana <imans> shunng uchun aytyapmiz ham bir siyosiy nazar ham bir shariy hikmat bo'lgan ekan shuning uhun ham rasululloh alhu alayhi vasallam tegnmay hech kimga dea mana shu rivoyatda kelgan huzayfani mushuklarga jo'natganlar rasululloh all alayhi vaalam o'sha xabarlarni olib kelishlik uchun huzayfa aytganlar men bordim qavmni de ichiga kirdim shamol va ollohning askarlari ularga nima qilsa qilib yotgan ekan degan mana qarang de shamol qo'rquv sovuqni ollohni de askarlari deb nomlayapti abu suyon turdida shunday aytdiki ey quraysh har kishi o'zining yonidagi o'tirgan odamga qarasin kimlar u bilan o'tirganiga dedi ya'ni oramizga dushman kirmasin deganda abuam demak chakana odam bo'lmagan u ko'chada qolgan odam emas bilyapti ayoqishlar ichlariga kirishligi mumkin har kishi shuning uchun yonidagisiga qarasin kim bilan o'tirganiga endi shunda huzayfani epchilliklarini qarang huzayfa roziyallohu anhu aytadilar shu zahoti men bittani qo'lidan tutdim yonimdagi odamni deganlar haligi aytdikku qo'rqoq avval mushuk ko'tarar degan gap bizni o'zbek tilida har doim bir yomon o'rinda ishlaydi asli o'rni kelganda bu yaxshilikka ham ishlaydi bu qo'rqqandan emas lekin birinchi bo'lib siz mushk ko'tarishingiz kerak bo'ladi har doim qo'rqqan odam mush ko'tarmaydi masalan hozir shu yerda qarang huzayfa roziyallohu anhu o'tiraversalar bittasi kelsada u kishini ushlab sen kimsan aytchi menga desa qopqonga tushadilar ana shu uchun birinchi o'rinda o'zlari jonbozlik ko'rsatyaptilar shunday borib uni ushlayaptida kimsan sen deyapti haligi su'ratga tutilgan odam o'zini kimligini aytadida keyin sizni so'rashga hojat qolmaydida ya'ni shuning uchun e ham mana istig'borot ilmida aytdikku ya'ni odamlardan xabar to'dalash ilmida mana xavfsizlik xizmatlari mana shu narsani qo'llaydi quloqlariga shunday bitta odam keladi sizni oldizgada sizni shunday birdan suratqa tuta boshlaydi vaq vaqt qilib aytib berasiz hamma narsani haligi endi siz undan so'rayman deganingizdan keyin ishim borieda uzr deydida ketib qoladi ana yani <laughs> shunday bo'lmasligi uchun bitta odam bilan <üçreştisi> uchrashdingizmi <laughs> notanish odam ko'zingizga bir yomon ko'rinyaptimi shubhalanyapsizmi siz uni savolga ko'mib tashlang sizga kerak emas bo'lsa ham uni kimligi toki sizdan u ma'lumot ololmasin dovdirasin u hozir biz musulmonlar ham shunaqa aksini qiladi dovdirab o'tiradi oldida keladi hamma narsani so'rab so'rab oz chisizg md sizni so'roqqa tutib kelib ma'lumotni yig'adida mayli rahmat deb ketaveradi <laughs> <laughs> huquq bermang unga sizni so'roqqa tutishligiga birinchi o'rinda siz uni so'roqqa tuting shu şu, shunaqangi odamlar demak bu odami bo'lar ekanda mana qarang shunig ucun ham şu, shuncha odamni ichidan rasulloh sallohu alayhi vasallam huzafa rozyallh anhuni tanlab jo'natganlar aytdiki bu kishi o'zi rasulullohni istig'borot sohibi bo'lgan ya'ni shu ma'lumot to'dalaydigan zot munofiqlar siri ham shu kishida bo'lgan shuning uchun kimsan sen deganlar yonidaiga qarab men haham man degan ha yaxshi deb qo'yaverganlar ha men ham poln pulaman ian ayiboasiz ha zo'r dedi ikklamiz ham oshna ekanmiz abu sufyon bu gapni aytganligi o'rtaga musulmonlardan ayg'oqchi kirishligidan qo'rqqan har kishi o'zining yonidagi hamrohlarini aniqlab olsin kimligini degan demak mana shunaqangi xavf vaqtlarida endi abu sufyonni fe'li bo'lsa ham bu urush mana shu narsasiz bo'lmaydi aniqlash kerak kimedi u kelayotgan odamlar yonimizda yurgan kim masalan allohu akbar ahiy deb qolsa bizni birodarimiz bo'lavermaydida bu. u munofiqlar ham shunaqa qilib kiraveradi ichimizga hozir shunaqangi vaziyatlar mana fosh bo'lyaptiki bir ahli ilmlarni oldida eng ishonchli shogirdi bo'lib yurgan odamlar ayg'oqchi bo'lib chiqyapti to'g'rimi mujohlarni oldida eng ishonchli bir hamrohi bo'lib yurgan odamlar ayg'oqchi bo'lib chiqyapti demak mana bu narsa e'tiborsiz qoldiriladigan narsa emas mana bu huzayfa roziyallohu anhua yaxshi epchillik bo'lgan ya'ni hozir javobligi va o'sha mavqifdan tez qutulib ketish xususiyati ya'ni vaziyatdan chiqib ketish mana shunaqa vaziyatda dovdirab qolmadilarda o'zlarini tutib shu vaziyatdan chiqib ketdilar osongina shunda mana alloh taolo musulmonlarga bu yerdagi hodisalarni eslatdi mushuklar qochib ketgandan keyin madinaning qamalidan alloh taolo mana shu ne'matlarni musulmonlarga eslatdi toki unutilmasin alloh taolo oyatni ozil qilib aytadiki ey iymon keltirganlar ollohni sizlarga bergan ne'matlarini eslanglar sizlarga askarlar kelganda ularga shamol va sizlar ko'rmagan askarlarni jo'natdik olloh qilayotgan amallaringni ko'rib turuvchi edi bu oyatni sharladik biz yana alloh taolo boshqa oyatlarda aytadi bu ham ahzob surasida keladiolloh kofir bo'lgan kishilarni alami bilan qaytarib yubordi orqasiga ya'ni alami ichida qolib qaytib ketishdi hech narsa qilolmay hech yaxshilikka erishisha olmadi olloh mo'minlarga qitolni o'zi kifoya qildi mana demak hozir seni deydi vertolyoting bormi samolyoting bormi deydi qarang mana qadimdan mo'minlarni toqati yo'q bo'lib turgan holatida olloh mo'minlarga o'zi yordam berib mo'minlarga qitolga kun qoldirmagan ham kaf olloh olloh o'zi kifoya qilgan mo'minlarga qitolni hozir shunday bo'lmayaptimi aytyapmizku masalan mujohidlar hozir mana kofirlarga bas keladigan kuchi yo'q lekin turibdimi olloh qitolni kifoya qilib turibdi kim orqalik bo'lsa ham ha kofirlar o'zi qo'yib beryapti deydi kofirga qo'yib berayotgan kim shuni unutmangda kofir o'zi qo'yib beryapti deydi agar xohlsa yo'q qilib yuboradi deydi munofiqlik gaplaridan bu rost kofir qo'yib beryapti kofirga qo'yib berishligiga qo'yib bergan kim? al-qital degandek Alloh. chunki o'sha yerda ham yahudlar masalan ey bizga nima deb shunday madinani orqadan ochib bersa Quraysh kirib kelishligi mumkin edi Alloh shunga qo'yib bermadi Alloh o'zi mu'minlarga qitolni kifoya qildi va Alloh quvvatlik azizdir وأنزل الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تتوها وكان الله على كل شيء قدير وكافر لرجاء مظاهرات قيام يعني يردن بيرجان أهل الكتاب لرنا صياصي لردن يعني الله تشرد ya'ni yahudlar haqida gap ketyapti ularni qalblariga qo'rquv tashladi bir firqasini ularni o'ldirar dedilar bir firqasini esa asir olar deilar ularning yerlarini diyorlarini mol mulklarini va vaisizlar oyoqlaring tegmagan yerlarni olloh sizlarga meros qilib berdi va olloh har bir narsaga qodirdir ya'nisehr sehrgarni o'ziga qaytdi makr makr qiluvchini o'ziga qaytdi yahudiylar o'ylagandiki hozir qurayish kelgan bahona biz bu muhammad va ashoblarni sallallohu alayhi vasallam yo'q qilib yuoramiz deb o'ylashgandi o'zlari yo'q bo'lib ketdi quraish qaytib ketdi ana endi yahudlarga o'rtani hal qilishlikka vaqt keldi o'zi o'rtada sulh bor edi biz yahudiyga <laughs> teginmasdik yahudiy bizga teginmasdi ya'ni ahzobdan avval kim buzdi shuni birinchi bo'lib yahudlar budi mana qurayshga yordam berdi zoharuhum mana o'shalarga yordam berdi qarang ularni yordami nima bilan bo'lgan ularni yordami ta'minot bilan va o'sha yerda xabar yetkazib turish bilan musulmonlar haqida a ah, hozir mana shu narsani musulmonga qarshi kofirga yordam berish desangiz odamlar o'ylaydiki yo'q faqat chiqib buni safida turib urishsanggina yordam berish deydi unday emas mana shunday uni ta'minotini ma'lumotini berib turishligi ham musulmonni ya'ni kofirga ana yani shu musulmonga qarshi kofirga yordam berish bo'lar ekan alloh taolo ana shuni muzoharatul mushrikin alal mo'minin deb nomladi endi yahudiylar bir vaqtlar qarasangiz o'zlarini nahnu abnaullohi ahibbau deb yurardilar biz ollohni bolalarimiz sevganlarimiz deb yurardilar rostdan ham mushriklardan yahudiylar dini tuzukroq din edi ya'ni oxiratga iymon jannat do'zaxga kitoblarga payg'ambarlarga lekin bu iymon bunaqangi tuzukroq din ollohni sevganimiz deyish ularga foyda bermadi mushukni safida turganda hozirgi kunda ham xuddi shunday bir odamlar keladi o'zlaricha o'zini mana shuncha yil ilm olganini shuncha yil dinga xizmat qilganini rukach qiladi lekin mushukni safida tursa bu unga foyda bermaydi ana shu ularga yordam bergan ahli kitoblarni alloh qal'alaridan tushirdi qal'alardan tushrgani ya'ni rasululloh vasallam borib ularni qamalga olganlar aytdikku ahzob tarqab ketgandan keyin ki, endi sovutlarni yechib o'tiraman ut desalar rasululloh sollallohu alayhi vasallam jabroil alayhissalom kelganlar biz hali sovutni ichmadik degan nima qilaylik desa banu qrazaga boring endi degan borib ularni bir oy qamalga olganlar yigirma besh kunga yaqin yigirma besh kun endi bu ajoyib rasululhsiyratlarini qarang mana hozirgina o'zi bir oy qamalda turgandik endi qarang oradan bir necha kun o'tyapti endi bir oy qamalga olyapti kofirni ko'ryapsizmi qiyinchilikdan keyin yengillik keladi degani mana shu bo'ladi bir oy qanday qamalda turgan bo'lsak endi bir oy qamalga olyapti bir oy mushuklar bizni qamalga olgan bo'lsa endi borib biz ularni hamtovog'i bo'lgan yahudlarni bir oy qamalga olyapmiz sehr sehrgarni o'ziga qaytdi makr makr qilgan odamni o'ziga qaytdi shuning uchun ham mana musulmon odam mana shunaqa qiyinchilik kelgan paytda o'ylamaslik kerakki bu doim davom etadigan narsa deb oradan bir necha vaqt o'tadi ko'rasizki siz bu yerda bayroqni ko'targan odam bo'lasiz ularga yordam bergan ahli kitoblarni qal'alaridan tushirdi ana shu bir oydan keyin ular chidamasdan tushib ketgan qal'alaridan endi qarang shu yerda musulmonlar ham bir oy qamalga olindi tushib ketmadi madinadan musulmonlar pastga kofirlarga taslim bo'lishlik uchun yahudiylar yigirma besh kun qamalga olinganda <laughs> ular qal'asidan tushib ketgan chidolmay yani, ya'ni taslim bo'lib tushgan musulmonlarni qo'liga nimaga musulmonlar turib berdi yahudiylar turib bermadi mana bu <laughs> ularda o'sha iymon yo'qligidan o'zini men haq dindaman deb o'ylasa ham muammo paytda turib yurolmaslik iymon yo'qligidan demak iymon <laughs> ushlab qoladi xolbuki ularni qal'alari musulmonlar madinada qolib ketgandanda kuchli qal'alar bo'lgan ular qal'alari ular o'zlariga yarasha ta'minotlari bo'lgan madinani ichida ya'ni qal'asini ichida yani musulmonlar ulardan ko'ra qiynalgan qamal paytida lekin baribir ular chidamadi endi ular o'ylaganki taslim bo'lsak shu bizga yaxshiroq bo'ladi deb o'ylagan de abu luboba degan bir sahobiyni rasululloh rasulullohlm ularni oldiga jo'natganlar ular o'sha abu lubobadan so'ragan eski hamtovoqlardan bo'lganda abulubobo ularni yahudiylarni nima deysan nima maslahat berasan biz tushaylikmi nima qilaylik degan abu bobo aytganlarki bunday bo'yninlariga ishora qilib agar tushsanglar aniq kalralaring ketadi degan shunga qaramay tushgan baribir ular sadd namoz bizga hukm qilsin bo'pti degan sadm namoz ham ularni eski johiliyatdagi hamtovoqlaridan bo'lgan ansorlarni boshliqlaridan o'ylaganki ular eski johiliyatda hamtovoqligimiz uchun bizga bir yengilroq hukm qiladi deb o'ylagan lekin unday bo'lmagan sadmo ularni hamma tuk chiqqanini so'yishga hukm qilgan tuk chiqmaganini esa qul qilib yoki xotinlarini cho'ri qilishga buyurganlar endi savol tug'iladi rasululloh salllohu alayhi vasallam turib nimaga saat hukm qiladilar yahudiylar shuni talab qilgan bu ollohni hukmidan boshqa bilan hukm qilish emas o'sha ollohni hukmidan kelib chiqib hukm qilishligini rasululloh alayhi vasallam bilganlar shuning uchun ham o'sha qissani davomida min sab'i deganlar yetta osmon ustidagi Allohning hukmi bilan ularga hukm qilding ya'ni haqiqiy Allohning hukmini qilding deganlar erkaklari o'ldirilish ayollari cho'ri qilinib bolalari yetim qilinishligi cho'ri qilib qul qilinishligiga. ba'zi rivoyatlarda shunda 400 ta deyilgan ba'zi vivoyatlarda 600 ta deyilgan erkakni so'yib yuborilgan haligi bor-ku madina atrofidagi ana shu yerga hammasini olib borib ularni erkaklarini tukchiqqanini ishtonini yechib ko'rilgan bitta bitta chiqqan bo'lsa demak hali bola bola emas bu bu balog'atga yetgan katta erkak deyishganda de, olib borib erkak zotini qirib yuborishgan yahudiylarni hammasini so'yib so'yib o'sha xandaqqa yuborishgan handaqqa keyin tayyor handaq go'r bor mana ularga olti yuzga yaqin deyilgan mana ana shuncha odamni o'ldirib yuborilgan yahud millati tugagan mana shundan keyin endi odamlar hozir shuni aytadi bu omma ommabop deydi qatlom bo'ldi deydi ko'ziga balodek ko'rinadi musulmonlar ana shunaqangi vahshiylik bilan qatlomlik qilgan deydi ho'p yahudiylarni qilgan ishichi olloh asrab qolmaganda shu kun musulmonlarni boshiga tushardiku hozir ya'ni quraysh kirib ketganda u handaqdan ular bu yoqda qo'riqlab o'tirgan paytda aylanib kelib orqadan yahudiylar ruxsat bersada quryash kirib ketsa madinani ichiga xuddi shu kun musulmonlarni boshiga tushardiku shuni ham gapirarmiding musulmonlar birinchi boshlab qilgani yo'q bu yerda <laughs> yahudiylar ikkinchidan o'zini oyog'i bilan tushib keldi qamalga olib turdi musulmonlar o'zlari aytdi saat hukm qilsin deb ha saat hukm qildi rasululloh o'zlari shunday kelib turib hukm qil dediki unda mayli bu biroq boshqa gap edi bu o'zlari aytdi sat hukm qilsin nima desa shu dedi shu uchun o'zlari tushib kelishgan yani o'z oyoqlari bilan saatni oldiga mana o'sha qulay <laughs> uh, fursatida ishni işte, qilib qolishlik kerakligiga mana shu narsa ibrat bo'ladi shuning uchun ham jabrol alayhissalom handaq atrofidan mushuklar tarqagan zahoti ahzoblar kelib rasulullohga ke mana shuni buyurganlar biz hali sovutni ichmadik boring banu qirizani qamalga oling issig'ida ya'ni chunki agar hozir shu vaqtda ularni ushlamasak ertaga yana bir kasofatni boshlaydi ular keyin ushlab o'lish imkonisiz bo'lib qoladi ular shu gunohni qilib turgan paytida bo'yniga qo'yib ularni shu jazolanmasa keyinchalik ehtimol tan olishmaydi nimaga o'ldirmading o'shanda bo'lmasam deydi o'zimizda aytgandek haligi issiqda bosish kerak jabroil <imfizuhil> jabbroil alayhisalom rasululha mana shuni shundan kelib chiqib rasululloh rasul alallohu alayhi vasaam sahobalarga aytganlar o'shanda <imfizuhil> ahzob endi tarqab ketgan paytdeganlar birortalaring asrni banu qurayzadan boshqa juyda o'qimasin hammang yugur deganlar hammang yugur borganda o'sha yerda bano qorizani qamarga olinglar bu asrda o'sha yerda o'qing hammang degani shoshiltirish bo'lgan maqsad o'shanda haligi qissa sodir bo'lgan yarim yo'lga borgandan keyin sahobalar asr vaqti kirib qolgan bo'lganda ixtiloflashishgan nima qilamiz asr qazo bo'lib ketsa ham yuguraveramizmi banu qorizaga qarab o'sha yerda o'qiymiz deb yoki yo'lda o'qib olamizmi bir guruh aytgan rasulullohni amridan chetga chiqmaymiz qazo bo'lib ketsa ham asrni de o'qiymiz degan bir guruh aytgan yo'q rasululloh bizdan uni namozni qazo qilishni istamagandilar shunchaki shoshilinglar degandilar peshinda o'sha yerda borl deysizu shunga o'xshagan gap degan deb ixtiloflashishgan <laughs> qaytib <laughs> kelganlaridan keyin rasulohdan so'raganlarida ha hammalaring hech qisi yo'q deganlar ko'ryapsizmi <laughs> <yoktu geller>. ixtilofni <laughs> o'rnini aniqlab olish ya'ni hozir ishimiz endi bizni banu zani qamalga olishlik şey, qolib asrni vaqti bo'ldimi vaqtidan chiqdimi yoki o'shu rasulullohni so'zlari nima haqida edi deb ixtiloflashib ketish emas hozirgi vaqtimiz bizda ixtilofni avloviyatini aniqlab olish kerak shuning uchun rasul bu sohani birdaniga yopganlar hammalaring to'g'ri qilyapsizlar jim bo'linglar hozir buni vaqti emas men to'g'ri qildim sen to'g'ri qilding degan narsani deb bu mavzuni yopganlarda o'sha ishga o'tganlar hozir shuning uchun aytyapmizu musulmonlardagi mana ahvolda saroy mullalari bilan tortisishlikda ular bilan bahs munozara qilishlikda ular bilan mana shunaqangi kiyib olib hanafiy mazhabini ichidagi ixtilofni yoki motrudiylik hanafiylik yoki motrudiylik salafiylik o'rtasidagi ixtilofni qo'zg'averish ularni haqiqiy jinoyatlarini berkilib qolishligiga sabab bo'lyapti biz yoqlamaymiz uni motrudiyligini lekin shuni qo'zg'averish ularni haqiqiy jinoyatini berkilib qolishiga sabab bo'lyapti ya'ni ular xuddiki aytyaptiki biz matrudiyligimiz uchungina bular bizni yomon ko'radi vahobiylar deydi biz, de. biz hanafiyligimiz uchungina ular bizni yomon ko'radi vahobiylar deydi ana shunga to'nkayapti hamma narsani aylantirib olib keltirib qarang mana shuning uchun aytyapmizki bu bugunni ixtilof emas muammolarni bitta bitta hal qilinadi ularni xiyonatini fosh qilish kerak asosiy asos, zarbani shunga berish kerak mayli umumiy tarzda aytib qo'ying ya'ni ularni shunaqangi nashukhenge... aqidasidagi xatolarni yoki fidagi xatolarni umumiy tarzda aytib qo'ying lekin endi qilgan ishingiz shu bo'lib qolmasin o'tirsangiz ham shu matrudiyligidan tursangiz ham shu maturudiyligidan maturu gapirasiz unaqa bo'lib qolmaydi bu haqni berkitish emas muammolarni bitta bitta hal qilish bu aslida mana bu handa g'azoti shuni o'rgatdi bizga mushrik ketgandan keyin endi yahudiylar bilan mana shug'ullanilyapti yahudiylar bilan shug'ullanish şey asnosida ham mana bu fiqqiy ixtiloflarni chetga surib qo'yilmayapti ya'ni asrni o'sha yerda o'qi deganda nimani nazarda tutganlar zohirni olamizmi botinni olamizmi tavil qilamizmi haqiqatni olamizmi qo'y deganlar hammang to'liq qilyapsan bor o'sha yerda o'qigin avval badi qzani qamalga olgin keyin hal qilinadi bu narsa shunday qilib mana alloh taolo aytyaptiki o'sha ahli kitoblarni qar'alaridan olloh tushirdi qarang asli o'zlari tushgan ularni olloh tushirdi deyapti ko'ryapsizmi ya'ni borliqda bo'layotgan hamma ishni işte olloh bajaradi ha uni o'zidan bo'ldida u aslida seni deb qilgani yo'q u ha hozir tabiiy hodisa bo'lyaptida bu hech qanaqangi jazo ularga balo emas degan odam ana shu qur'on sunnatni tushunmaydi olloh mushriklarga yordam bergan ahli kitoblar qal'alaridan tushdi demayaptiku azolloh deyapti olloh tushirdi demak yahudni oyog'ini harakatlantirgan olloh mushrikni oyog'ini harakatlantirgan olloh musulmonni oyog'ini harakatlantirgan ham olloh bu borliqni olloh boshqaryapti endi bu yerda haligi ko'p urg'u berdik yana shu masalaga urg'u beramiz chunki odamlarda katta ishkal bu miyasidagi odamlarni hozir ha nimaga yahudiy bilan urushmaysan borib deydi o'zing bilan o'zing bir biroving bilan urushib yotibsan qachon bo'lsa hali shiya bilan deb shiya bilan urushasan hali boshqa bilan urushasan deydi mana qarang alayhi yahudiar bilan qachon urushyaptilar ahzob tarqagandan keyin rasululloh aytganlarki endi bugundan boshlab biz qurayshga hujum qilamiz ular hech qachon bizga hujum olmaydi deganlar rostdan bu so'zlari tasdig'ini topdi ahzob g'azotidan keyin biror marta mushuklar madinaga hujum qilmagan faqat musulmonlar hujum qilganlar undan avval faqat mushuklar hujum qilib kelgandi badrda ham mushuklar hujum qilib keldi uhudda ham mushuklar hujum qilib keldi mana ahzobda ham mushuklar hujum qilib keldi musulmonlar biror marta hujum qilib borgani yo'q edi rasululloh aytganlarki endi biz qilamiz deganlar nimaga chunki ahzobda ular bor kuchini tashladi qo'llaridan hech narsa kelmadi ana undan keyin musulmonlarni hujum qilish zamoni boshlandi musulmonlar hujum qilish zamoni boshlangandan keyin endi yahudiylarga urush qilish boshlangan mana bugungi kunda nodonlar mana shuni tushunmaydi hozir musulmonlar hujum qilinayotgan zamoni musulmonlar hujum qilayotgan zamon emas hali qachonki musulmonlar hujum qilayotgan zamon kelsa o'shanda yahudiyga urush ilinadi musulmonlar hujum qilinayotgan zamon degani mana rusiya musulmonlarga hujum qilyapti shiya musulmonlarga hujum qilyapti g'arb musulmonlarga hujum qilyapti va hokazo shularni hammasini chetdan ta'minlab turgan shularni hammasini biz boshimizga yig'ib turgan o'sha yahudiylar o'sha yahudiylar mana shu yahudiylarga qachon hujum qilinar qilinarekan shularni hamtovoqlari bizga hujum qilayotganlarni atofimizdan tozalab olsak odamlar kelib hozir nimaga yahudga urushmayapsan deydi nimaga rasululloh yahud urushmagan ekanlar mana handaq g'azotini tugagunga qadar ya'ni madinaga kelib besh yil yashaganlar qarang handaq beshinchiyilda bo'lgan besh yil mobaynida badr o'tdi uhd o'tdi agzob o'tdi bularni hammasida mushuklarga ko'rishganlar yahudlar mayda turgan endi azobdan keyin yahudiylarga urushyaptilar bu yahudiyga hayriqoqligidan emas hech kimni lekin dushmanlarni u tabaqama tabaqa qo'yib uoradi eng bizga birinchi o'rinda zarar berayotgan dushmanga qaralinadi a alloh aytyaptiki ana shu ularga yordam bergan ahli kitoblarni ularni qal'alaridan tushirdi ularning qalblariga qo'rquv tashladi ya'ni yahudiylarni yuragi yorilib ketavergan qal'asida o'tirgan holatida ham taqtulun bir firqasini o'ldirar deyilar yuqorida aytgandek olti yuztaga yaqinilib borib suyib so'yib qandaqqa tashlab yuborilgan va tasiruna va bir firqasini asir olar deydilar xotinlari bolalarini asir olingan endi bu ollohni rahmati bularga o'shanda ularni xotinlari bolalari keyinchalik islomga kirib ketgan mana shu qissada ishtirok etgan bir bolacha katta bo'lib islomga kirib aytib bergan ya'ni o'sha xandaqda hamma yahudiylarni terib qo'yib ishtonni yechib ko'rilayotgan <laughs> paytida men ham bordim o'sha yerda degan bir shu kichkinagina yahudiy bo'lgan zamondagi bir musulmon katta bo'lib aytib bergan shu narsani men ham bordim o'sha yerda meni ham ishtonimni yechib ko'rishdi tuk chiqmagandi mendan hali degan yosh bola bo'lgan ya'ni keyin meni qaytarib jo'natib yuborishdi ya'ni madinaga meni o'ldirishmadi degan sahobalar katta bo'lib musulmon bo'lib mana shu hodisani o'z tili bilan aytib bergan ko'ryapsizmi buni qarang musulmonlik uchun biz ularni o'ldiramiz musulmon bo'lishi uchun va ularni <gün> zurriyoti jahannamga kirmasligi uchun o'zi misof bilan ayting olti yuzta odam o'lib ketsa shuni <gün> evaziga mana qolgan olti mingtasi o'n mingtasi nechi mingta bo'lsa ham jannatiy bo'lsa shu emasmi shu yaxshi emasmi olti <gün> yuzta o'lib ketganini evaziga agar shu olti yuzta tirik bo'lganda hozir shularni musulmonligiga yo'l qo'yarmidi yo'q aksincha musulmonlarga nafrat bilan katta qilardi shu bolalarini bu rahmat shuning uchun ham haligi hadisdadeyilgan olloh ajablanadi bir odamlardanki jannatga ularni zanjir bilan olib kirilinadi ya'ni ana shunaqa asir qilib qul qilib uni islomga olib kirilinadi ha Ma islomni majburlash bormi deydi majburlash emas bu islom ularni o'zi shunday yemirib yuboradi ya'ni shunday qo'yib qo'yamiz ichimizga hech kim olib kel mana shu yerda yahudiy bolachalarni masalan urib tepib musulmon qilmagan sofiya onamizni kim musulmon qildi ha siz ayting sofiya onamiz qarang yahudiy bo'lganlar dadalari yahudiylarni kattasi bo'lgan mana shu ahzobda ishitib işte boshlaridan biri bo'lgan mushuklari borib yetalab kelgan kishilardan biri bo'lgan ibn bo'lganshu kishini otasi o'ldirildi sofiya onamizni eri o'ldirilgan qarang otasini o'ldirgan erini o'ldirgan qavmi qarindoshini o'ldirgan odamlarga qanday qilib u kishi xayrixoh bo'lib ularni diniga kirdi hech kim sofiya onamizni urib tebib islomga olib kirganligi yo'q hech kim mana shularni bolalarini ham yahudiylarni ham urib tepib islomga olib kirganligi yo'q islomda majburlash yo'q degani ana shu ya'ni biz islom hayotini islom jamiyatini ichiga olib kirib tashlaymiz ularni islom o'zi ularni yemirib yuboradi vaqt o'tishligi bilan islom mana shunaqangi din subhanalloh mana qarang mo'g'illarni qarang mo'g'ullar islomni qirg'in barot qilib musulmonlarni shomgacha kelishgan bag'dodda olishgan biz tomonlarni hammasini egallab kelishgan buyog'i yevropagacha yetishgan ular bu yog'i mana saudiya hududlarigacha yetib borishgan ana shuncha joyni yemirib kelgan millatni qarang shunaqangi qonxo'r haligi qo'pol qilib aytganda vampirdek millat bo'lgan bular mo'g'ul millati islom yemirib yuborgan shularni musulmon bo'lib ketishgan mo'g'ullarni ko'p boshliqlari musulmon bo'lib ketishgan mana ibtemir zamonlariga kelib xususan ko'ryapsizmi islom mana shunaqa din uni ichiga kirgan dushmanini hatto yemirib yuboradi islom quyashni yemirib yordi abu sufyon musulmon bo'lib ketdi qarang yigirma yil islomga kurashib kurashib musulmon bo'lib ketdi islom ana shunaqangi bir xususiyati borki uzoq yillar mobaynida yemiradi millatlarni musulmon ya'ni yemiradi degani va demak bu allohni rahmati bo'lgan o'sha asir olinganlariga o'ldirilganlari bo'lsa o'sha gazandalar o'ldirilishi kerak bo'lganlar bo'lgan ular taqtuluna va tasiruna fariqo bir firqalarini o'ldirardinglar va bir firqalarini asir olardinglar va olar deyilar va va ularning yerlari diyorlari mollarini olloh sizlarga meros qilib berdi g'animat qilib berdi ya'ni yahudiylar haligi olti yuzta kattalarni o'ldirilgandan keyin bularni mol mulki uy joyi hammasi musulmonlarga qolgan ko'ryapsizmi qiyinchilikdan keyin ikkita yaxshilik bor deganibitta qiyinchilik bilan ikkita va undan ko'p yengilliklar keladi ahzobda musulmonlar qiynaldi yahudiylar tili chiqdi xor bo'ldik go'r bo'ldik deb mana qarang shu ahzobni evaziga qiyinchilik bo'lsa ham bir yo'la yahudiylardan qutuldik bir yo'la boyib qoldik uy joyli bo'lib qolgan sahobalar man o'zi madinada muhojirlar bilan ansorlar bitta uyda yashab qiynalib ketishgan bo'lgan azob g'azotidan keyin mana shu natija ollohni faraji keldi qarang muhojirlarga uy qilib berganlar yahudiylarni hammasini uyini qo'y echkisini mol mulkini xotin bolchaqalik bo'lib qolgan qanchasini cho'ri qilingan yahudiylar ayollarini xizmatkorlik bo'lib qolgan bolalarini qanchasi xizmatkor qilgan musulmonlar ahzob ah, g'azotida mana handoq qozishlik paytida birontasini sahobalarni xizmatkori yo'q edi shuning uchun ham o'zlari kavlashdi hammasi ovqatini pishirgan ham o'zi mana jobirni qissalarini o'tdik echkisini suygan ham o'zi jobir o'zi borib echkisini su'yib keldi ahzobdan keyin mana hamma narsa odamlarga to'kin sochilik keldi shuning uchun ham bu uzoqni o'ylab natija chiqarishlik kerak bunday hozirga qarab emas hozirga qaraganda munofiqlar azobni zarar deb o'yladi holbuki bu aslida ne'mat ekan <türk> va endi hali sizlar qadamlaring tegmagan yerlarni berdi buni tafsirda ulamolar aytganki rum va fors yerlari degan ba'zilar ba'zilar aytganki mana izrail yerlari falastin yerlari salohiddin ayubi qudusni fath qildi yoki umar roziyallohu anhu zamonlarida shom fath qilindi shu o'sha zamondagi askarlarni kuchi bilangina bo'ldimi ulamolar aytishganki mana shu oyatni tafsirida qayer fath bo'lgan bo'lsa ana o'sha futuhotlarda ahzobda ribotda turgan sahobalarni sababidan fath bo'lgan mavronda axir fath bo'lmadi illo ahzob sababidan fors fath bo'lmadi illo ahzob sababidan rum fath bo'lmadi illo ahzob sababidan Yani hamma yani, fath bo'lgan yerlarda musulmonlarni m ahzobda turganligini natijasidan ya'ni shu zaif holda turgan musulmonlarni olloh taolo bir amalni ularda ko'rgandan keyin ularni zurriyotiga kelajakda berdi arzon lam lamtatoua deyapti qarang sizlar hali qadamlaring yirmagan qadamlaring yetmagan joylarda olloh sizlarga fath qilib berdi qanday qilib qadami yetmagan joyni fath qilib beradi avlodlaringga fath qilib berdi ko'ryapsizmi <laughs> <"Gülüyor> avlodlaringga bobo qilgan ishni huzurini nabira ko'radi bunga bitta dalil de hozir hayotimizdan mana turklarni qarang qarangn bobolari qilgan ishni huzurini haligacha shu millat ko'ryapti o'zi qarasangiz islomni bir joyini do'ndirib qo'ygan joyi yo'q to'g'rimi lekin bobolar do'ndirib qo'ygan joyi bor usmoniylar xalifaliklari mana rum imperiyasini po'sagini qoqqan ana shu yerda musulmonlarni yurti qilib bergan shu ollohni izni bilan mana shu joylarni bobo qilgan ishni natijasini farzand ko'ryapti bobo bosolmagan joylarni nabira qadami bilan bosyapti mana bugungi kunda istanbulni qarang musulmonlarni yurti deb qaraladi oddiygina qilib rum imperiyasini poytaxti bo'lgan bu yer qanday qilib oddiygina qilib musulmonlarni yurtiga aylanib qoldi faqat o'sha yerdagi bugungi kunda o'tirgan odamlarni sharafi bilanmi bu yo'q bir vaqtlar bobolar ishtirok etgan u bobolarni ham haqiqiy o'zini sharafi bilan emas aslida bu haqiqiy sharaf mana u sahobalar qadam bosolmay şey ketdi o'sha joylarga mana abu ayu bil ansoriy istanbulni devorini tagida dafn qilinganlar shahid bo'lib sahobiy abu ayu bil ansoriy sahobalar qadamlari yetmadi istanbulgat alloh aytgandek sahobalar qadamini bosolmadi u yerga lekin sahobalarni ana shunday qiyinchilik holatidagi turib yerganlari sababidan olloh ularni keyingi avlodlariga mana shu joylarda qadam bosishlikka ijozat berdi imkon berdi tamkin berdi Caydı, bu, küçümle, u uchun ham bir joyda egallasangiz o'ylamang bu meni kuchim bilan bo'lyapti deb sulaymon alayhissalomni qarang dovud alayhissalomni qarang shu yahudiylarni bir vaqtlar kattalari edi ular haq yo'lidagi kattalari ana shu butun dunyoni egalladi ular qarang sulaymon alayhissalom va dovud alayhissalomkishidan avval katta yerlarni egalladilar va zulqanay ham ahli kitoblardan bo'lgan deyilnadi butun dunyoni egalladi ular ular kim sababdan egallagan shuni bir vaqtlar muso alayhissalom u kishini yonida turib jihod qilgan katta ularni bobolari sababdan egallagan hozir ham mana shomda xizmat qilyapti odamlar tashqarida ham xizmat qilyapti musulmonlar ana shuni huzurini ertaga bir avlod ko'radi biz ehtimol qadamlarimiz yetmasligi mumkin ehtimol biz o'sha natijalarni ko'rmasligimiz ham mumkin lekin uni huzurini o'sha avlod ko'radi shuning uchun ham alloh Allah taolo aytyaptiki mana qarang sizlar mana o'zlaringga yetadigan darajada olloh sizlarga uy joy mol mulk berdi hali sizlar lekin qadamlaring bosmagan joylarni ham berdi olloh sizlarga olloh qilayotgan amallaring tushib ketib qolibmiz va olloh har bir narsaga qodirdir vkani aslida o'tgan zamonga ishlatilinadi olloh qodir edi degan zamonga lekin buning tafsirdin abbos roziyallohu anhu aytganlarki qodir edi deyilmaydi alloh taologa qodirdir ya'ni har doim nimaga kana bilan ishlatadi işte unda desa alloh azaldan qodir degan ma'noda bugungina qodir bo'lib bu, qolgan emas va kelajakda ham qodir albatta mana yani biz ollohni qudrati bilan ish qilamiz o'zimizni qudratimiz bilan emas bizni qudratimizga qaraganda hozir azob yo'q bo'lib ketishligimiz kerak edi mana ollohni qudrati bilan ish aksiga oldi islom mana shunaqa deydi kim unga ishonmasa yana sinab ko'rsin ya'ni qanaqangi yani odam kelib turib unga agar zarar beraman desa o'ziga qaytarib yuboradi bugungi kunda ba'zi texnologiyalar ishlab chiqarilyapti raketalar ya'ni shunaqangi programmalari borki samolyotlarda qarasangiz unga qaratib otilgan raketani o'sha otilgan joyiga qaratib oladi himoya tizimi bor ba'zi harbiy samolyotlarda mana trampni uchib yuradigan samolyotini mana shunaqa deyishdi shunaqangi texnologiya bilan jihozlangan unga qaratib otilingan raketani otilgan joyiga qaytarib yuboradi aytyapmizki asli islom ana shunaqa din

solihni ham qavm qarindoshini ham o'ldirib yuboramizda keyin bilmadik deb turaveramiz deyishgan ham o'zlaricha yo'lga chiqishgan shu narsani reja qilib borib o'ldirib kelamiz deb yarim yo'lda yomg'ir yog'ib qolgan bitta g'orga kirishgan shunday g'ordan tosh dumalab tog'dan g'orni og'zini bekitib qo'ygan o'sha yerda chirib o'lib ketishgan makro va degan alloh taolo o'zlaricha makr qilishdi qarang biz qanaqangi makr qildik degan islom mana shunaqa din kim musulmonni haqqiga mujohidni haqqiga olimni haqqiga makr qilsa olloh makrni o'ziga qaytarib qo'yadi mana qurish va yahudiylar o'zlaricha pismayib bir birlari bilan ittifoq tuzib bu islomga qarshi makr qilishgandi o'zlariga qaytarib qo'ydi olloh makrini sharmanda sharimsor bo'lib o'n ming askar madina atrofidan qaytib ketdi kelgan joyiga yahudiylar qal'asidan tushib o'ldirildi mana mana shu islomni xususiyati lekin bu odamzodni ko'zi ochilmas ekan aytamizku bobosi qilolmagan ishni xuddiki hozir men qilaman deganday qilib keyib hech narsa bo'lmagandek yana bu tirancha tirancha davlatchalar islomga kurashib yoqadi seni bobolaring sssr hech narsa qilolmay o'tib ketdi bu islomga gitler hech narsa qilolmay o'lib ketdi mo'g'ullar dunyoni egallab hech narsa qilolmay o'lib ketdi aksincha o'zlarini millatlari islomga kirib ketdi mo'g'ullarni islomni yo'q qilaman deb o'zlarini millatlari islomga kirib ketdi mana amir temur aslida o'sha mo'g'ullardan bo'lgan chala islom bo'lsa ham lekin islomga kirib ketgan chala islom bo'lsa ham garchi lekin islomga kirib ketgan va boshqalari ularni islomga kirib ketgan va undan boshqa millatlarni ham qarang islomga kirishaman deb islomga kirib ketyapti qanchasi rum qarang bugungi <imk> kunda <dana> mana bugungi <imk> kunda mana o'sha turk millatlari asli hammasi bir vaqtlar o'sha yo majus bo'lgan yoki nasroniy bo'lgan Fors qarang ana eron chala bo'lsa ham islomga kirib ketgan hammasi islom mana shunaqa den otilgan o'qni o'ziga qaratadi egasiga qaratib mana oyat tafsirida endi aytadilar Alloh sahobalarga ne'matlarni eslatyapti mana mushriklarni ya'ni madinani qamalga olgan mushriklarni alam bilan Alloh xor qilib sharmanda qilib orqasiga qaytarib yubordi hech yaxshilikka erishmagan hollarida na dunyoda yaxshilikka erishdilar ya'ni g'alabaga g'animatga naki oxiratda yaxshilikka erishdilar quruq gunohkor bo'lganlari qoldi rasululloh alayhialamga urus qilib musulmonlarga urush qilib mana o'shanda ishtirok etgan abu sufyon va ikrimat ibn abu jahl umrlarini oxirigacha uyalib hijolat bo'lib o'tganlar ana shu qilgan ishlaridan keyin ikrimat ibn abu jahl shuning uchun ham men bu gunohlarimni yuvib endi islom yo'lida urushmasam endi odam emasman deganlar shuncha yil islomga qarshi urushib endi shu islomga qarshi urushmasam deb shuning uchun ham o'lguncha islomni foydasiga urushib islom yo'lida urushib shahid bo'lib ketganlar abu jahl abu suyan hunayn g'azobida qanday ishtirok etganlar rasulhni yonlarida turib u kishidan keyin ham u kishini o'g'illari moiya roziyallohu anhu mana butun islomni yerga tarqatib berdilar shuning uchun ham inson aytyapmiz haligi bir odamni yomon ko'rsangiz sal o'pkangizni bosib oling ertaga shunday zamon chapparilib bir o'sha odamni oldiga borib yuziz shivit bo'lib o'tirishingizga to'g'ri kelib qolishi mumkin bugun og'zizdan shunday adi kirib badi chiqib bor nafratingiz bilan bir odamni yomonlayapsiz ertaga shunday zamon aylanib mana o'zimizni tarixda qarang shayx muhammad sodiq o'zimizda haligi qochib ketish zamonida o'sha odamni ham vahobiy terrorist deb hamma o'sha mullalar hukumatni buyrug'i bilan gapirgan bir vaqtlar o'sha odamni ham hali a keyin qaytib kelgandan keyin shu yuzi sarg'ayib oldida o'tirgan o'sha odamni hammasi shayxim shayxim qilib bilmaysiz zamon shunday chapparilib ketadi bir vaqtlar shu nafratni sochayotgan odamizni oldiga borib yalinib yalpayishiga to'g'ri kelib qolasiz odam shuning uchun ham sal nafratini jilovlab olishligi kerak olloh har bir narsaga qodir mana abu suyyo musulmon bo'ldilar ikrima abu jahl musulmon bo'lganlar <laughs> alloh kitolni o'zi shunday mo'minlarga kifoya qildi ya'ni, yani hech borib ular bilan urushib bi yotishlikka hojat qolmadi shaharlardan olloh o'zi daf qildi ularni shuning uchun ham rsulloh salohu alayhi vasallam aytardilar duolari bordi hajda safo bilan marva o'rtasida say qilganda safoda turib mana shu duoni o'qiganlar musulmonlar ham safoda turib shu duoni o'qiydi umrada ham hajda ham la ilaha illallohu vada hayitda ham mana shu duoni aytamiz la ilaha illalloh vahda sodaqa vada va'dasiga rost bo'ldi olloh ya'ni o'zim daf qilaman deganmidi daf qildi nasara abda bandasiga yordam berdi azza junda askarini aziz qildi ahzoblarni bir o'zi mag'lub qildi hech kimga minnat qilishga imkon qoldirmadi men qildim sen qilding degan minnatga olloh imkon qoldirmadi na yahudiysiga na bir munofiqiga olloh o'zi azoblar daf qildi şey undan keyin hech vaqo boshqa narsa yo'qdir deb duo qilardilar degan ana bo'ladi endi olloh mo'minlarga qitolni kifoya qildi degan yana bir ma'nosida ishora borki shundan keyin mana rasululloh shu oyatdan olib aytganlar musulmonlar bilan quraysh o'rtasida urush to'xtadi rasululo shunday bo'ldi mushriklar qaytib g'azot qilmadi musulmonlarni balki musulmonlar ularni g'azot qilib bordi ya'ni himoya jangidan janglar hujum jangiga ko'chdi keyinchalik mana mushuklar qaytib ketgandan keyin musulmonlar madinaga kelgandan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar shu yildan keyin quraysh sizlarga qaytib g'azot qilmaydi sizlar keyin ularga g'azot qilasizlar deganlar rostdan shunday bo'ldi va olloh hali kitoblarni qal'alaridan tushirdi ya'niki yahudiylar bu oyat tafsirida ijmo bilan aytilingan mana yahudiylar endi shu joyda qarang nimaga olloh taolo

va qiyomatga <muchim> qadar keladigan ana shu <muchim> yahudiylarni o'ldirib yuboringan ekanligiga <muchim> ta'na qiladigan <muchim> marazlarga tarsaki tarzida chunki u kitob bu ahli edi qaragin musulmonlar ham kitob ahli edi qaragin kim tarafdori bo'lishi kerak edi bu kitob ahli kitob ahlini tarafdori bo'lishi kerak edi qaydaki bitta mushukni tarafdori emas to'g'rimi a mushrukda na kitob bor na payg'ambarga ishonadi ular na boshqaga <laughs> ishonadi hattoki o'zlaricha o'zlarini yahudiylardan yaxshi deb bilgan mushriklar ha ular kimni tarafdori bo'lishi kerak edi <laughs> musulmonlarn tarafdori bo'lishi kerak edi yahudiylarga qarshi ana shu uchun ularni alloh taolo shu joyda ahli kitob degan sifatini keltiryapti bular xiyonat <laughs> qildi kitob ahli bo'lib turib kitob ahliga xiyonat ki qildi shu uchun olloh ularni jazoladi va yana bu qiyomatga qadar ki keladigan kitob ko'targanlarga tanbehki kitob ko'tarib olib kitob ahliga xiyonat qilsang kitob ko'targaning foyda bermaydi senga kitob bilan biz jannatga kirmaymiz amal bilan jannatga kiramiz kitobing seni jahannamga olib ketishligi ham mumkin ekan demak mana ana shu narsani tanbeh tarzida bu yerda bu oyat nozil qilinyapti o'sha kitob ko'targanlarni ahli kitoblarni mushruklarga yordam berganlarni ular olloh ularni qal'alaridan tushirdi bu yahudiylar banu friza ya'ni tafsirchilar bunga ijmo qilgan ular chunki xiyonat qildi rasululloh sallallohu alayhi vassallam bilan ahdni buzishdi va qurayishga yordam berdi musulmonlarni qabul qilishliklariga bugungi kunda mana qarang shiyani musulmon deydi ular ham birodarimiz deydi a musulmon bo'lsa birodaring bo'lsa nimaga mana yerda musulmon bo'lgan u ham sunniy bo'lgan taqdirda ham musulmonku baribir <laughs> ular o'zlaricha shiyalar o'zini musulmon desa ham deyapman ha sunniyni ham musulmon deydiku kofir demaydiku ular to'g'rimi sunniyni ham nima uchun shu musulmonni boshiga rusiyani yetaklab kelyapti ha aytyapmiz bugungi kunda bashshor asad suriyaga rusiyani yetalab kelmaganda va iron suriyaga rusiyani yetaklab kelmaganda qachonlardir bu yerda janjal to'polon tugagan bo'lardi kim unga yaqinroq agar musulmon bo'lsa u kitobi bo'lsa uni mana yerdagi sunniylar unga yaqinroqmi ro'zsiya yaqinroqmi majus kim yaqinroq unga nimaga kurtlarga yordam beryapti iron nimaga suriya hukumati kurtlarga quyib beryapti musulmonlarga o'ldirishligiga kurtlar kommunist dinga ishonmaydi umuman olovga sig'inadi majus mana bu yerdagi ahli sunnatchi u ollohga sig'inadi sen sig'inayotgan zotga ey shiya sen iymon keltirgan payg'ambarga iymon keltiradi bu sunniy ham sen iymon keltirgan kitobga iymon keltiradi sen sig'inayotgan hasan husaynni imomimiz deydi shular ham sen sig'inayotgan fotima ali roziyallohu anhuni onamiz otamiz deydi osha ahli sunna ham nimaga sen endi bunga qarshi borib turib yahudiyni yoki bo'lmasam rusni yoki bo'lmasam majuslik talab kelasan musulmon bo'lsang shu yahudiylar qilgan ishni ayni o'zi emasmikan shu yahudiylar iymon keltirgan payg'ambarga biz ham iymon keltiramiz yahudiylar sig'inayotgan ollohga biz ham sig'inamiz ular iymon keltirgan kitobga biz ham iymon keltiramiz nimaga bizni boshimizga yahudiylar qurayshni yetalab keldi bugungi kuna ham xuddi shu savol nimaga bu shiyalar bizni boshimizga rusni yetalab kelyapti kommunist kurtni yetalab kelyapti musulmon bo'lsa agar ana shu narsaga tanbehki endi ki, kitob ko'targanini o'zi bilan biz do'stimiz bo'lib qolaveradimi yo'q ayni shu kitob ko'targan degan joyi kerak endi kitob ko'targan eshak bo'ladi bu shuning uchun ham alloh taolo shu kitob ko'targan degan joyini tanbeh qilyapti ular kitob ko'targan ana shu ahli kitoblardan borib turib kofirga yordam berganlarni olloh qal'alaridan tushirdi endi mana bugun ham xuddi shunday iron mana bu yerga o'sha rusiyani yetalab kelganligi yoki ana shu kurtlarga yordam berayotganligi yoki shularga qo'yib berayotganligi shiyalar mana musulmonlarni azob berishligiga bu nimadan dalil eron kursidan tushishligiga dalil yaqinda eron ham qulaydi chunki aytdikku tehik kimaga osilgan hamma qulaydi russiyaga osilgan hamma davlat quraydi, hammasi russiya qulasin bitta bo'lib hammasi qulaydi Xuddi xuddiki mana ahzob qulaganda bitta bo'lib hammasi qulagandek haligi bu ichki tomondan yemirilgan imperiyalar shunga o'xshaydiki bir chirib ketgan narsa bo'ladi-ku. binomi boshqami tagidan bitta g'ishtni qo'pporsangiz gurullab hammasi yiqilib ketadi hozirgi kundagi dunyo imperiyalari <laughs> ana shunga o'xshaydi chirigan ichki tomondan bitta g'isht olinsin bular tagidan yiqilishlarni ko'rasiz gupur gupur yiqiladi hammasi rusiya qulasin osiyo afrika hammasi qulaydi musulmonlarniki bo'ladi hammasi yemirilgan bu toifalar chunki bular mana shuning uchun ham mana aytilnyaptiki bu iron bugungi kunda olib kelib olganligi mana shu yerga iron taxtdan qulashligiga dalil bu u qulaydi ham yaqinda nima uchun qarang xitoyda tarqagan virus ikkinchi ironda paydo bo'ldi katta miqdorda nima uchun ha yana tarqalayotgan joylarini qarang bu viruslarni yaqinda shu kecha kunduzda bo'layotgan gap mana bashar asadni askarlarini ichidan ikkita uchtasini mana shunaqangi virus bilan shikastlanganligi topildi Ket, tamam. ketdi tamom endi qarang nima uchun bashar asadni e, askari virus bilan shikastlanyapti korona <laughs> bilan iron samolyot samolyot askar jo'natib yotibdi bu yerda suriyaga davlatlar iron bilan aloqasini uzib tashladi birdaniga iron mana shunaqangi virus tarqaganligini eshitib ha bu bo'lsa suriyaga jo'natyapti endi olloh musulmonlarni asasin buyerda bu falokatdan lekin ko'ryapsizmi deyapman qarang kim, kim kim bilan hamtavoq bo'lsa hammasi bir biriga yuqaveradi vinminu degandek virus ham xuddi shunday tavallil qilganga yuqaveradi kim kimni oshni tutsa o'ziga o'shanga yuqaveradi to'g'ri orada bir ikkita musulmonlar ham qurbon bo'lishligi mumkin urush qurbonlarsiz bo'lmaydi bu lekin asosiy shikast kimga kelyapti qarang xullas shunday qilib olloh mana u yahudiylarni soyasihim ya'ni qal'alardan tushirdi ularning qalblariga qo'rquv tashladi chunki ular mushuklar bilan birga payg'ambarimiz sallohu alayhi vasallamga jang qilishlikka moyil bo'lgandilarda ular ittifoq tuzgandilar mushuklarni qalbiga tushgan qo'rquv ko'ryapsizmi yahudiyni qalbiga ham tushyapti haligi oyatni o'qidikku alloh taolo ularni qalbiga shamol jo'natib qo'rquv tashladi kofirlarga ya'ni mushuklarga qa mushrukni qalbiga tushgan qo'rquv nimaga <Nemake> yahudni yani ham qalbiga tushib qolyapti chunki yahudiylar mushuklarga valo qildi ya'ni ularga hamroh bo'ldi ularga ittifoqdosh bo'lib oldi musulmonlarga qarshi a bugungi kunda ham shuning uchun aytyapmiz kim o'sha yahudiyga ge kelgan balodan kofirga xitoyga kelgan balodan yuragiga g'uluglar tushayotgan bo'lsa iymonni tekshirib olsin o'shanga valosi ki bo'lsa kerak ehtimol xuddiki yahudiylar mana mushruklarga kelgan qo'rquv ularni ham qalbiga tushganidek balosi bo'lganligi uchun bugungi kunda ham ollohni kelgan balosi kofirlarga kelgan balosidan uni ham qalbiga qo'rquv tushayotgan odam iymonni tekshirib olish kerak bekorga tushmaydi seni qalbingga ham qo'rquv kofirni qalbiga tushgan qo'rquv seni valoying bo'lishligi mumkin o'sha kofirga ular musulmonlar bilan ahdga rioya qilmadilar yahudiylar istagi aksiga oldi ya'ni yuqorida aytganimizdek ala sahir sehr sehrgarni o'ziga qaytdi ular izzatni istagan joyida xor bo'ldi musulmonlarni yo'q qilib yuborishni istagan joyida o'zlari yo'q bo'lib ketdi mana bu gapirishga hojat yo'q bugungi kunda mana xitoyni qarang xuddi shuni tasdig'ini topasiz boshqa kofirlarni qarang va musulmonlarga g'alaba qilishni istagan joyidan mag'lub bo'lib qoldi shuning uchun ham aytyapmiz bugungi kunda biz davlatchalar tushunmaydi man o'zbekiston qirg'iziston tojikiston degan davlatchalar hech kim o'zini tug'ilib o'sgan vatanini yerga urish uchun gapirmaydi vatanimiz u nima bo'lsa ham o'sha yerga yaxshilikni istagandan gapiramiz bu davlatchilar shuni bilish uchunki bular peshka bular u shaxmat doskasidagi bular bilan murosa qilib bular bilan hisob kitob qilinmaydi bularni tepasidagilar bilan gaplashiliadi rusmi u amerikami u shuni bilib muomalasini qilishligi kerak agar o'shalar qulasa bular odam emas bular hech kim emas bular bu davlatchilar har qanaqangi bu arab davlatlari bo'ladimi biz tomondagi sharq davlatchilari bo'ladimi bu davlatchalar o'sha katta davlatlarga tobiy davlatlar ertaga mana shunday ahzob tarqaganda yahudiylar odam hisobidan chiqib qolganidek a bugungi kunda mana shu ahzoblar katta katta davlatlar tarqasa rusiya amerika bu davlatchilar davlat isirobidan chiqib qoladi bular shunga qarab o'ylab ish qilishligi kerak islomga qarshi tish tirnog'i bilan kurashib katta bobolari qilaolmayotgan ishni qila olaman deb o'ylashmasin ular aks holda mana natija g'olib bo'laman degan joyda mag'lub bo'lib qoladi shuning uchun ham alloh aytdiki fariqon bir firqasini o'ldirar deyilar bir firqasini asir olar deydilar o'ldirganlari jangchilari asir olinganlari yoshlari va ayollari aro va sizlarga ularning yerlarini meros qilib berdi dedi mana bu meros qilib berdi degan joyini qarang ya'ni meros nima masalan qarang olloh asrasin endi hammani boshida bor narsa otangiz o'ladid mana masalan otangiz o'lgandan keyin qayg'u bu to'g'rimi qayg'u hech kimga endi otasi o'lishi onasi o'lishi yoqmaydi lekin shu qayg'uni sizni yarangizni to'ldirish uchun olloh sizga otangizdan meros beradi hech kim buni i otam o'lsa edi demaydi meros uchun lekin olloh shariatni shunaqa qilib qo'ygan otangiz o'ladi otangiz o'lgandan keyin siz uni merosini olasizda endi oz moz shundan siz musibatingiz yengillaydi hech narsa otangizni o'rnini bosmaydi aniq lekin siz shu safar shu sababdan oz moz kamchiligingiz to'ladi endi qarang qarenk... jang bo'ladi jang bo'lganda ham musulmonlar o'ladi zarar ana shu zarar to'ldirishni işte ozroq evaziga alloh taolo musulmonlarga g'animat beradi shuning uchun o'sha g'animatni olloh meros deb nomlagan qarang avra deyapti sizlarga olloh meros qilib berdi ya'ni ularning yurtlarini ulardan keyin sizlarga ko'chdi ki degani diyorlarini yani qal'alarini yani, mol mulklarini pullarini hayvonlarini uy jihozlarini yerlaru hovlilari nimani o'z ictiga olgan bo'lsa hammasini olloh sizlarga ana shuni meros qilib berdi mna rivoyatlarda kelgan rasululloh sallallohu alayhi vassallam yahudiylarni hovlilarini muhojirlarga bergan ekanlar ansorlarga emas shunda ansorlar gap so'z qilgan ekan shunda nimaga yo rasululloh muhojirlargagina beryapsiz degan endi bu odamgarchilikdan endi bu qarang aslida hozirgina o'lsa kerak deb o'tirilgandi hamma endi muammo ketgandan birdan odamni odamiyligi qo'z'ib qoladida ya'ni shu menga ham bering degisi kelib qoladi bu odam hech narsa bu ayb emas ya'ni ansorlar nimaga bunday qildingi ar rasululloh bitta ularga berdingiz muhojirlarga bizga bermadingiz deganda aytgan ekanlarki chunki sizlarni manzillaring borku yashayapsizlarku uy joylaring bor mana muhojirlar bo'lsa u o'zlarini hali tutib olmagan bo'lgan qarang hijratni beshinchi yili azob g'azoti tugayapti hali beri musulmonlar uy joyli bo'lgani yo'q hijrat ana shunaqa narsa ko'pchilik ana shu narsadan bezor bo'lib hijratdan qaytib ketadi masalan o'zini yurtida boyvachcha boyvachcha bo'lib yurgan odamlar katta katta hovlilari bor moshinalari bor uy joyi bor hamma narsasi bor endi uy joydagi jihozlarni qo'yaverasiz mebellar pardalar kosa tovoqlar hijrat qilib ketadida hijratdan ana shu narsalar sabab qaytib yuboradi hijratda yurish ana shusi bilan qiyin bir qo'pol qilib aytganda orqangizni qo'yib o'tiradigan uyingiz bo'lmaydi o'zingizni bir oy bu yoqda yashaysiz uyni egasi keladi chiq uyni bo'shat deydi bola chaqangiz bilan ko'chasiz boshqa joyga yana ikki oy bu yoqda yashaysiz to'rt oy u yoqda yashaysiz ko'chgan ko'chgan ko'chish yomon narsa bolalar bir parokanda yani bir joyda endi o'rganganda boshqa joyga ketadi endi o'zingiz ham endi shu ko'ch ko'ch bilan hamma narsangiz o'zgarib ketadi hayot tartibimiz kun tartibimiz bir joyda bir o'tirib bunday bir narsa qilishlikka qo'rqasiz ketaman bu yerdan ham, ham deysiz ana shu uchun bir qiyinchilikda yashaysiz ko'rpa to'shak şey, tuzuk qilmaysiz uy jihozini tuzuk qilmaysiz kosatovoqni tuzuk quruq qilmaysiz ha desa ketamiz hozir bu yerdan deysiz qay ko'tarib yuraman buncha lash uchdi keyin deysiz shu kun o'tsa bo'ldi deb shu ko'rpa bo'ldi ikkita kosa ikkita tovoq bo'ldi shu bilan yashaysiz ana shu narsadan ko'pchilik bezib hijratni tarf qiloradi yurtiga qaytib ketadi eh deysiz shikaf to'la kost tovoqlarim yani ki bor shkaf to'la kiyim kechagim bor edi meni katta hovlim bor edi de, sog'indim deydi ana shu narsalar de hijratdan qayt qarang bu hijrat shunaqa bo'ladi o'zi ma muhojirlar hijratni beshinchi yilida halie o'zini uy joyini olmagan hijrat ana shu bilan hijrat bo'ladi to olloh o'zi bir faroj berguncha shunaqa yashalinadi o'zi dunyo shunaqa dunyoda o'zi biz muhojirmiz deganlar dunyoda ana shunaqa musofirdek yashalinadi bunga alhamdulillah deyish kerak bu xafa bo'ladigan narsa emas bu alhamdulillah deyish kerak ana shunaqangi hayotga bu tovan va kurhan olloh bizni solib qo'ygan xohlasak o'zimiz bunaqangi rasulullohni hadislariga amal qilib yasholmasdik g'arib singari ya'ni musofir singari ikkita tovoq ikkita kosa bilan aslida o'zimizga qo'yib bersa yasholmasdik ha odamda orzu havas bor boshqa bor lekin olloh shunaqangi qilib qo'ygan xohlaylik xohlamaylik bu ollohni bir fazli bu alhamdulillah demaysizmi shunaqangi hayotda yashashlikka olloh sizni va tovanvakurhan xohlang hoklen, xohlamang solib qo'yibdi mana mana shu hijrat demak mana o'shanda ozoq yordam bo'lsin deb hovlilarni yahudiylarni lashlushlarini hammasini muhojirlarga berganlar aslida qarasangiz rostan ansorlarni haqqi bor chunki o'sha ahzobda qiyinchilikka tushish sababi muhojirlar ansorlar erda hech aybi yo'q edi ansorlar bizga bering endi biz shunday mana hech aybimiz yo'q bo'lsa ham turib berdik shu yerda desalar bo'lar edi lekin ansorlar aytganki alloh olloh va rasuli qilgan ishga biz rozimiz deyishgan bu ansorlarni haqiqiy iymonidan u <laughs> ahzob g'azotidan keyin hunayn g'azotida ham xuddi shunday qilganlar rasululloh alayhi vasallam tushgan o'ljalarni ansorlarga bermaganlar yo muhojirlarga yoki bo'lmasam yangi islomga kirayotgan kofirlarga berganlar ansorlar yana ozroq jahli chiqqan ya'ni, yani bizga bermadilar degan lekin keyinchalik taslim bo'lishgan baribir bari. demak odamni bunday de bir odamiyligi qo'zib ketishligi ayb emas qizg'anchiqlik qo'zib ketadi odamda gohida his ayb odamni odam shunda chakaga uchmasligi bo'ldi <laughs> qil ollo rasuli shuni istaydi desa ham mirig miring qilaveradi chekaga o'tib olib gapiraveradi yana chakagi uchmaydi ana shu ayb degani ana shu nifoq degani ansorlar ham bir gapirib qo'yardi bunday qizg'anchiqligi qo'zib ketib alamidan gapirib qo'yardi lekin hech qachon keyinchalik miringlab yurgan joyini ko'rmagansiz hali sizlar qadam bosmagan yerlaringni berdi deganda de, ba'zi tairlarda haybar degan ekan ba'zilarda makka degan ba'zilarda fors degan ba'zilaruni rum degan i jai aytganki mana qarang umumiy hammasi degan aytdikku kerak bo'lsa mana istanbul usmoniylar zamonida fath qilingan hali qiyomatdan avval fath qilinadigan rum italiya hammasi shunga kiradi sahobalar qadam bosmagan joylarni fathini olloh azobdan berdi qayerda fath qilsangiz bilingki siz o'zingizni qudratingizdan emas u sahobalarni shunda hissasi bor chunki ular shu dinni sizga yetkazdi ular birinchi bo'lib shu yerda tur berdi mana shu jihod qilib olloh <Sessimul> har bir ishga qodiru ya'ni olloh xohlagan joyni sizlarga berishlikka qodir xohlagan yerlarni sizlarga berishlikka olloh qodir handaq g'azotining tarixi va muddati haqida endi handaq g'azoti yoki agzob deyiladi hijratni beshinchi yilida voqiy bo'lgan bu mana buni avval ham ishora qildik va mushruklar madinani yigirma ba'zi rivoyatlarda yigirma to'rt degan ba'zi rivoyatlarda bir oy degan ekanlar qrhiloh mana bir oyga yaqin qamalga olgan undan keyin musulmonlar borib u yahudiylarni mana yigirma besh kun shuncha xuddi shuncha muddat ichida qamalga olgan qancha musulmonlar qamalga qolgan bo'lsa qarang endi yahudiylar o'zi shuncha qamalga qolgan ko'ryapsizmi yuzga yuz qilingan naring egasiga qaytgan battar bo'lib chunki musulmonlar yigirma besh kun qamaldan yüz, keyin erkaklari qatil bo'lib cho'r bo'lib ketmadi alhamdulillah lekin yahudiylarga battar bo'ldi erkaklari qatil bo'lib ayol bolalari chuvri qul bo'lib ketdi mol mulklari talon toroj bo'ldi yahudiy millat yo'q bo'ldi shunday qilib madinadan mana shunday qilib bu azzob g'azoti tugadi endi bundan olinadigan ba'zi foydalar haqida gapiribdilar biz buni ko'pini gapirdik qisqa qisqa qilib o'qib o'tamiz shu bilan darsni yakunlaymiz demak agzob g'azotidan olinadigan foydalar birinchisi foydalik sabablarni tutish kerak garchi kofirlar uni tutsa ham ya'ni mana shuni bugungi kunda tushunmaydi aytyapmizu masalan ha advokat ishlatish yoki pasport ishlatish ha inson diniga foydalanishligi uchun dunyoda bugungi kunda shusiz ish qilib bo'lmagandan keyin garchi biz uni bu hukumatiga norozi bo'lib turib unga yoqmasa ham ishlatamiz endi shuni bu uslubdan foydalanish ularni hukmidan foydalanish emas bu uslubidan ana shuni tushunmaydi bugungi kunda nodon saroy mullalarida kelib turib kofir kofir deysan o'zing ham bitta kofirni pasportini ko'tarib yuribsanku deydi kofir kofir deysan boshingga bitta muammo kelsa kofirni bitta advokatini olib kelasanku deydi kofir kofir deysan ana shu kofir ishlatayotgan telefondan foydalanib dars qilib yotibsanku deydi kofir ishlab chiqargan shu internetdan foydalanib darslar qilyapsanku deydi valo qilsang bir yo'la hammasiga valo qil deydi baro qilsang bir yo'la hammasiga baroat qil deydi ey nodon nimaga tushunmaysan uslub boshqa ularni diyonatini tutish boshqa uslubni olaveramiz rasululloh sallallohu alayhi vassallam mana salmonul forisiydan fors uslubida jang uslubini o'rgandilar ya'ni madina atrofiga chuqur qazib qo'yishlik uslubini buni arablar bilmasdi fors millati majus millat bilardi uni ho'p bu uslubdan foydalanish bu dinni foydasiga ularni biz dinidan foydalanganimiz yo'qku dinidan amal qilganimiz yo'qku ana shuni tushunmaganda bir odam chiqib aytyapti qarang kap katta bir ahli ilmman degan odam endi bu va endi odamlar shu odamni og'ziga qaraydigan kitob yozgan qur'onni tarjima qilgan ma'nolarini boshqa qilgan odam chiqib aytyaptiki bu internet kofirlarni uyasi bu deydi qarang internetdan foydalanmaslik kerak deyapti endi gap ham qarang internetdan foydalanish mumkin emas ekan tezraga chiqib dars aytish mumkinmi tezarga chiqib dars aytyapti o'sha odam o'zi nima degan gap bu internetdan foydalanish <laughs> mumkin emas ekan nimaga desa kofirlar chiqargan narsaga televizordan foydalanish mumkin bunda va endi qarang teordanki televizorda siz <laughs> xohlagan narsangizni ko'rishga imkoningiz yo'q shuning uchun ham biz aytdik televizordan ko'ra internetdan foydalaning dedik aksini qiling televizorda chunki berishganini ko'rasiz siz lekin internetda xohlagan uslubingizda foydalansangiz bo'ladi oldingizdan bitta botil chiqsa yo'q qilib yuborasiz bitta yarim yalong'och chiqsa o'tkazib yuborasiz Hop. ho'p lekin televizorda unday qilib bo'lmaydi ha qaysidan biz foydalanishimiz kerak ekan dinni tarqatishlik uchun televizordanmi internetdanmi internetdan foydalanishimiz kerak chiqi e, aytyaptiki yo'q internet kopirlarni uyasi deydi televizordan foydalandeyapti chiq o'z tezzordan shu gapni aytyapti ha kopirlarni uyasi bo'lmay xandaq kimni uyasi edi bu chumolini uyasimi musulmonni uyasimidei kofirni uyasi ydi kofirni uslubi edi qandaq qolishlik mana rasululo ayhialam shundan foydalandilar islom foydasiga uslubdan foydalanishlikni zari yo'q internetdan tarqatilinadi bugun mana har xil mana programmalardan din tarqatilinadi har xil uslublarda kitoblar chop qilinadi mana hammasi kofirlarni usublar kofirlar ishlab chiqargan telefon kofirlar ishlab chiqargan asbob uskunalar mikrofonlar hammasi kofirlarniki foydalanamiz dinni foydasiga salomllar aytgandek mikrofonni ushlab olib mana shunday xitoy chiqargan deb endi shunga xitoyga qul bo'lmaymiz xitoy chiqargan narsa bilan xitoyga qarshi foydalanamiz to'g'rimi xitoyga qarshi foydalanamiz va boshqa kofir ishlab chiqargan narsa bilan unga qarshi foydalanamiz foydalanamizuni zarari yo'q mana umar roziyallohu anhu divon tizimini yo'lga qo'yganlar xilofatlarda bu ham fors aslida o'zini shaharlarini yo'lga qo'ygan bo'lgan divon degani bugungi kunda masalan ro'yxatga olish fuqarolarni ya'ni mana pasport berish hammasiga o'sha vatanda yashayotgan paytda o'ziga bitta qo'liga bitta masalan kart berish hammasini nom yozilgan qabilasi otasi kim bolasi kim arablarda bu narsa umuman bo'lmagan forslar yoki rumda bo'lgan bu tizim divon tizimi umar roziyallohu anhu shuni olganlar bu uslublarni olishlikni hech qanday zarari yo'q an endi kelib hozir aytyapti qaran demokratiyani ham olaylik xuddi shunday deyapti kofirlardan uslub buyi demokratiya bir arash deyapti uslub deydi endi bu demokratiya uslubgina emasda bu bu hukm chiqarish bu mana <laughs> demokratiya deyapti bitta <dola> odam <laughs> kelib rasulullohni so'kyapti <khukye. gülüyor> uslubmikan bu dinga tanamikan bu dinga aralashishmikan uslub emas bu dinga aralashib qo'yiladi qilingandan keyin demokratiya uslubi emas u hukm u davlatni boshqarish bu ollohni hukmi bilan bo'lishi kerak ana shuni tushunmaydi hamma narsani bir biriga qoshtirib yuboraveradi hozir demokratiya kur desangiz sizga kelib turib ha mana o'zing ishlatayotgan narsalarni kufr chiarmay kim chiqargan deydi tushunmagan odam shundaq og'zi ochilib e bopladiz domlajon deyveradi ha rostdan deydi o'zlari ham kofirlar narsalardan foydalanib yotibdiku deydi nima qildingiz biz demokratiya foydalansak deydi ey odam tushungin u hukm u uslub emas u mana mau narsalar bo'lsa shunchaki u asbob uskuna temir telsak uslublar bular hukm emas bu hech qanaqa mana postni boshqarish uslubini olmadiku kitob yozishlik uslubini devonni oldi ikkinchi foyda ahsob g'azotidan da'vatchilar gohida boshliqlar oddiy odamlar bilan eh, muhim ishlarda ishtirok etar ekan man payg'ambarimizlahi aslom ozlari qandaq kavlashda ishtirok etdilar masna qurishda ishtirok etdilar va <laughs> hokazo tushunarlik o'i sahah uchinchisi jamoat amiri gohida jangga yoki shunaqa muhim ishlarga qodir bo'lmagan kishilarni af etib ya'ni ularni ruxsatini berib yuorish kerak javobini garchi agar ular o'sha ishtirok etishga rag'bat qilib turgan bo'lsada uni ham o'rnida ko'p gapirdik masalan shijoatli yoshlar kelib olib men birinchi safda turib urushay desa ha hozir o'z mujohid chiqishi qiyin ha bor yaxshi bo'ladi shahid bo'lasan deb urushtiribyuborilvermaydi raslulloh abdulloh uhudni qaytarib yuborgandilaru handaqda keyin o'n besh yoshga kirganliklarida ijozat berdilar mana shunga o'xshab muhim ishlarda garchi rag'bat qilib turgan bo'lsa ham xatar bo'lsa uni qo'yilmaydi keyingisi davatchilar vazifasi ummatga nusratni xushxabar berib turish kerak ekan mana aytdiku o'ldik bu kunimizdan battar bo'lganimiz yaxshi edi o'lib ketinglar bundan battar bo'lgan bu yaxshi edi sizlar loyiqsizlar deb odamlarni haligi o'lgani ustiga tepkan qilavermasdan da'vatchilarni da vazifasi chiqib odamlarga xushxabar berishlik kerak i̇şte bo'lmasin munofiqlar sizni balandparvoz desin ha katta gapiryapsan desin xayolparast desin mana rasululloh vasallam ahzobda shunday qiyinchilik holatida allohu akbar rum ruma bo'ldi allohu akbar fors ath bo'ldi deb sahobalarga xushxabar berib o'tirdilar va mana endi bundan keyin sizlar g'azot qilasizlar ular qaytib sizlarga g'azot qilmaydi hammasi xushxabar bular da'vatchini vazifasi shu aksini qiladi odam ey ummat o'ldik deb qarasangiz ummatni battar umidsiz qilib yotadi keyingisi mo'jizalar haq ekan bunga iymon keltirishimiz farz aqlimizga sig'masa ham buni masalan qanda g'azotda nimada ko'rdik jobir roziyallohu anhu bitta echkichasi bilan xotinlari pishirgan ikki kilo arpa noni yuzlagan odamlarga yetdiku mana rasululloh sallallohu alayhi vasallamni mo'jizalari bilan bo'ldi bu eng katta mo'jizalar jumladan qur'on qiyomatga qadar qarang hozirimizni sharhlayotgandek sharhlayverasiz qur'ondan odamlar hozir o'ylayaptiki 'shu fikrlaring shu birovga raddi qilish bo'lib qolibdi deydi sizda eshitayotgan quloq bo'lmasa shunaqa tuyulaveradida o'sha raddiyagina ko'zga ko'ringandan keyin qur'on sharhlanyapti hadis sharhlanyapti nima qilaylik endi hamma hozirgi zamonga tushaversa gapirmay o'taylikmi tushveryaptida hammasi hozirgi zamonga qur'onni mo'jizaligi shunda nimani gapiring nimaiki hayotda yashang qur'on o'sha sizni hayotingizni tahlil qilib beraveradi shuning uchun ham oyatda oyatni degan olloh sizlarga shunday kitobni tushurdikki unda sizlarning zikrlaring bor shunday hayotlaringni ya'ni tahlili bor aqllaringni ishlatmaysizlarmi degan ertaga o'qilmaydi qur'on o'qiganda ana shunaqa uni voqelikka tushirib berish kerak eng katta mo'jiza ana shu qur'on mo'jizasi keyingisi azob g'azotidan dushman holatini ko'zdan kechirib xabardor bo'lib turish kerak ya'ni dushman ichiga yayg'oqchi qo'yish kerak to uyimizga bosib kelgancha qarab o'tiravermaydi buni qayerdan oldik mana yomon jo'natdilar mushuklarni kirib xabar bilib chiqdilar va o'sha axborot to'dalashlik uchun jo'natilingan odamlar bir ovsar landovur odamlar bo'lmasligi kerak huzayfa roziyallohu anhuni bekorga jo'natmadilar qarang mana qanday ishbilarmon odam ekanlar vaziyatdan chiqib ketishni biladigan uddaburon o'z o'zidan mustaqil qaror <laughs> qabul qilib shu vaziyatdan chiqib keta oladigan odam bo'lganlar mustaqil qaror qabul qilish degan bitta foyda yozgandik biz bugun ummatda mana shu narsa yo'qolgan vaqt kelganda uni eshitasizlar o'sha mustaqil qaror <laughs> qabul qilish odamga o'rinda garchi gohida odam qovun tushirsada ko'p o'rida lekin qo'l keladi mustaqil qaror qabul qilib ketish masalan hozir huzafa roziyallohu anhu qarang qiyin holda qoldilar hamma o'zini kishini ushlasin kimligini bilsin dedi abu suyon a shunda hozir rasulullohdan so'rab keldi nima derkanlar deb yugurib ketsa madinaga shu ish bo'laimi endi qochib ketgandan hamma biladi ushlab buni deydi nimaga qochib ketman odam deyi ko'ryapsizmi odam shuning uchun hamma vaqt bitta odamga qaram bo'lgan odam bo'lmasligi kerak fikrda udda biron o'zicha fikrlab nimadir qilib ketveadigan odam bo'lishi kerak bu uchun o'z navbatida kattalar yoshlarga ozroq qovun tushirsa ham bir ikki qo'yib berish kerak o'sha mustaqil qaror qabul qilib o'zini uzu o'zi to'g'ilab ketaverishligini aks holda hamma vaqt sizdan so'rab ish qilish kerak bo'lsa bunaqangi udda biron odamlar chiqmaydi ma o'zidan bilib shunday vaziyatni qo'liga olib ketdi birdaniga va o'rnida endi to'g'ri masalan o'iayd o'ldirma degan joyda o'ldirmadi xuafar abu shioni o'ldirmadi keyingisi da'vatchilarga ishlarni taqsimlab berish kerak bu ham muhim narsa buni ham o'rninda gapirdik biz masalan bugungi kunda qilaylik qilaylik deb yuraveradi hamma unday qilaylik bunday qilaylik deb yuraveradi qilish kerak o'shani nima qilib qilish kerak bu ishni qilishlik uchun unda ummat o'sha bir narsani qilaman degan bir yigirmata odam bo'lsa o'tirib olib shuni bo'lishib olish kerak qilaylik qilaylik deb yuravermasdan sahobalarni qarang qanday qildilar sahobalar handa qazaylik qazaylik deb yuravergan yo'q nima qildilar hammani olib keldilarda uch kilometr joy dediku uch kilometr joyda har yigirma metrini o'ntadan odamga bo'lib berganlar qilaylike qilaylik deb yuravermaslik uchun taom qiladi har qirq zironi qirq ziro taxminan yigirma metr bo'ladi yigirma metr har o'nta odamga bo'lib berganlar demak bitta odamni boshida ikki metr joyda kavlash bor edi uch metr chuqurligi olti yetti metr uzunligi eni ya'ni kavlash kerak edishui va o'shandan chiqqan tuproqni yana ikki metr balandlikda damba qilish kerak edi madinani ichki tomonidan har bitta odamni boshidan shu ikki metrdan kavlash bor edi ana shunaqa qilib ish qilmasa ish bo'lmaydi bugungi kunda aytyapmizu masalan qarasangiz internet tarmog'ida mana adminlar boshqalar hammasi panonday qilaylik panonday qilaylik deb bir biriga solib o'tiraveradi qarsangz bir, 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 bir narsalarni o'sha kelishib olish kerak bitta odam masalan ovoz bilan shug'ullanadi bitta odam video chiqarish bilan shug'ullanadi bitta odam u bilan shug'ullanadi bo'lishib olib ish qilinmasa parokandalik hamma o'z bilganini qilaveradi u bilan ish bitmaydi yoki <laughs> oddiy bo'lgan misol tarzda aytsak masalan o'sha darslarni kitob shakliga keltirishlikda qilish kerak qilish kerak deb yuravermasdan shuni bo'lishib olib o'nta yigirmata odam o'tirib men mana bu yoqdan bu buyoqqacha qilaman sen bu yoqdan bu yoqqacha qilasan deb bo'lishib olinmasa ish ish bo'lmaydi hech qachon odam yuraveradi sen qil men qildim bu sallamdan o'rganish kerak bu narsani ana shu bilan ish qilinsa katta ishlar bo'lib ketadi chunki bitta odamga ikki metr hech narsa emasda mana qarang to'g'rimi ikki metr joyni kavlash hech narsa emas kovlab tashlaydi endi qarabsizki ana shunaqa qilib bo'lishib olinsa olti kun ichida uch ming metr joy uch kilometr joy kovlab tashlaningan katta ish bo'ldimi bitta odam ozgina narsani qilib lekin katta ish bo'ldi bo'lishib olingan qilaylik qilaylik deb yuraversa hamma bir biriga solib bir metr joyda ham kavlashmasdi <mimkir klippi> watad, watad, sen qil men qil qilib bittasi bir lapatga otadi unisi ikki lapatga otadi sen uch lapatga otding deydi men to'rt lapatga otdim deydi ana shunaqa qilib o'tiraverasiz q yoki moddiy tomondan ham hozirgi kunda bunday qilaylik bunday qilaylik deb o'tirveradi bitta odamga og'ir bir narsa qilish bo'lishib olish kerak bo'lishib olib yordam qilish kerak har doim bitta odam bir yordam qilaverishligi og'ir unga hamma sohada u asrlarni ozod qilish deysizmi toliblarga yordam qilish deysizmi boshqa sohalarni bu ham rasululloh sunnatlaridan keyingisi ayol kishi ham o'zini himoya qilar ekan o'rniga kelganda va unga hujum qilganlarni daf qilarkan buni qayerdan oldik mana yahudiy pismayib qal'ani kuzatib yurgan paytda rasulullohni ammalari sofiya boshidan bir kunda bilan bir urib o'ldirib kallasini olib yahudiylarga dumlatib yubordiyu mana ayollar ham o o'rni kelganda o'zini himoya qilishlik uchun bilishligi kerak unaqangi voy voylab faqat qichqirib beradigan battar hammani yuragiga g'ulug'la soladigan ayol bo'lmasligi kerakda u shuning uchun masalan ajoyib gapni aytdilar mana qarang mana bugungi kunda ayollar shuning uchun ham miltiq otishlikni avtomat otishlikni o'rgatib qo'yish kerak shu s abdukarim zaydan aytyaptilar o'rni kelganda foyda beradida unga u urushlarda o'zini himoya qilish uchun ishlatadi hech bo'lmaganda orqa safda turib urishadi hech bo'lmaganda aslida ayollar urushmaydi hadisda lakunnal jihad hajjum marur deganlar sizlarga jihod haj mabrur lekin bu ommatan olganda degani lekin o'rni kelganda o'rganib qo'yishligini zarari yo'q umsulaam mana hunn g'azotida xanjar olib jangga chiqqan yoki nusayba mana uhud jangida qilich ko'tarib haqiqiy urushdi rasulullohni oldida erkaklar urushgandek balki erkaklar qochsa u kishi urishdi rasulullohni yonilarida xura ishtirok etib urushdi nusayba abubakr roziyallohu anhu zamonlarida undan keyin boshqa janglarda ham urushganlar oxiri o'sha janglardan biridagi yaradorlik jarohat sababdan shahid bo'lganlar endi demak buni zarari yo'q urush qo'yishini qaysi dinda bor ekan deb chiqadi hozir ayollarni olib borib oiborib olishdeydi jihot maydoniga ho'p biz olib borib olishni aytmayapmiz shunig uchun ham aytyapti orqi saflarda deyapti lekin o'rganib qo'yishlikni qo'liga qurol olishligini zarari yo'q ho'p keyingisi amir odam o'z fikridan qaytishligiga orqimaslik kerak agar boshqa narsa to'g'ri deb zohir bo'lsa buni qayerdan oldik masalan rasululloh salllohu alayhi vasallam madinani uchdan bir hosilini g'otafonga berib yubormoqchi bo'ldilar maslahat qildilar ansorar keyn bunday rasu ke aytdiki rasululoh bizni o'ylab qilayotgan bo'lsangiz unday qilmang dedi rasullohaala shunday birdan ansorlarni fikriga qaytdilar men bilaman sizlar bilasizlarmi deb o'zlarini fikrlarini o'qtirganlari yo'q demak hech kim bu o'zini fikridan qaytishlikdan oriqmasligi kerak davatda bo'ladimi xatosidan kamchiligidan fikridan yoki jihod sohasida bo'ladimi men bilamanmi sizlar bilasizlarmi deb faqat o'zini diktatura qilmaydi odam ya'ni keyingisi xavf gohida <gördü> mo'minga yetar ekan lekin iymoni uni taslim bo'lishdan man qilar ekan shunda yamnau degan joy tushib qolibdi man qilar ekan degan joy bo'lishi kerak ya'ni aytmoqchilarki qo'rqish ayb emas lekin qo'rqqandan keyin taslim bo'lib qo'yish ayb hamma qo'rqadi boshga muammo kelganda odam qo'rqadi shu uchun ham ajr bor unda qo'rquv shu uchun ham xavf bilan imtihon qilamiz sizlarni sahobalar ham qo'rqib qalblari bo'g'izlariga tiqildi ma olloh oyatda aytgandek ko'zlar tolib qalblar bo'g'iziga tiqildi dedi munofiqlar ham qo'rqqan sahobalar ham qo'rqqan lekin farq nimada sahobalar taslim bo'lib qo'ymagan munofiqlar taslim bolib qo'ygan farq ana shunda hamma qo'rqadi hech kim o'zicha o'zini temiator demaydi odam odam u temir emas u demak qo'rqish bu tabiiy narsa faqat unda o'sha taslim qo'ymaslik kerak hop yana bir ikkita foyda qolibdi shuni o'qib qo'ysak birdan yakunlar ekanmiz munofiqlardan ehtiyotni olish ichimizga kirib ketmasligi chunki mana rasululloh zamonidaki munofiqlar bo'lgan undan keyin bo'ladi mana o'sha qancha oyatlar tushishi uchun mana aytdik o'n to'qqizta oyat ahzob g'azotida tushgan bo'lsa shundan to'qqiztasi munofiqlar haqida tushdi ularni tanib qo'yishligimiz uchun bir biringni kovlaverma degan gap bekor bekor gap buyerdi hech kim hech kimni kovlamaydi balki tanib qo'yishlik uchun keyingi foyda ba'zida da'vatchilarni maxfiy qilish kerak ya'ni masalan g'otafondan o'sha noim masud iymon keltirgan paytda rasululloh sen iymoningni yashir dedilaru bor qabilingni ichiga kir qodir bo'lganingcha bizdan dushmanni arit dedilar gohida demak ba'zi davatchilar o'zini berkitishligi kerak turol deyilmaydi bui hozir masud turolmi mana ha odamlarga o'zini kimligini berkitib borib ismayib ish qilib yurgan ho'p kimdir aytadiki kofirlarga qilyapti deydi bugun ham din dushmaniga qilyapti sen din dushmani bo'lmagin senga ham hech kim tirollik qilmaydi dinga qarshi turishayotgan odamlarga o'zini berkityapti u odam hech qanaqa tirollik qilayotganligi yo'q ya'ni ya'ni o'zini bir maxfiy qilib ehtiyotini olish kerak m noim masud o'zini maxfiy qildi huzayfa o'zini mahfiy qilib dushmani ichiga kirdi xabar tudaladi dushmanni ichidan keyingisi sabablarni tutish kerak keyin ollohga tavakkul qilish kerak mana rasulullohm handaq kavlab sabablarni tutdilar keyin ollohga tavakkal qilib o'sha yerda ribot turdilar ko'p o'rinda mana o'tdik keyingisi dushman jamoatiga yo'liqishni orzu qilmaslik kerak o'sha şey, ahzob jangida o'zi aytganlar rasulullh tatamanad dushmanga yo'liqishni orzu qilmanglar lekin yo'liqsanglar sobit turinglar deganlar ya'ni kirsakda shu madinaga bosib ko'zga ko'rsatardik demanglar olloh biladi nimalar bo'lib ketadi kirgandan keyin lekin yo'liqsanglar sabr qilinglar deganlar bu shuni bilib olalik dushmanga yo'liqishni orzu qilish boshqa narsa shahidlikni orzu qilish boshqa narsa ko'pchilik miyasi chaqmay qoladi ana shu joyda mana nimaga bo'lmasam deydi katta gapirsan shahid bo'laylik deb deydi shahodatni orzu qilish bu rasululloh sall alayhi vasallamni sunnati an uqtala fi summa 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 uhya uhya uqtal uqtal deganlar orzu qilaman olloh yo'lida qatl qilinsam yana tiriltirilsam yana qatl qilinsam yana tiriltirilsam deganlar a demak shu o'lishni qatl qilishni orzu qilgan zot shu zotni o'zi o'ziku mana dushmanga uliqihni orzu qilmanglar degani nima farqi bor uni dushmanga uliqishni orzu qilma degani yurtingga bosib kelishini orzu qilma yoki shu dushman bilan urushga to'qnashishlikni shuni o'zinigina maqsad qilma alaming alamingni olish maqsad bo'lmasin dushmanga yo'liqib shahodat maqsad qilinish u boshqa narsa lekin o'rni kelib qolganda shahid bo'lish u boshqa narsa mana olloh mo'minlarga o'zi jangni kifoya qildi demak har doim o'sha dushmanga yo'liqishlikni orzu qilvermaydi a shuning uchun aytdiku davachilar chiqib olib turib qamanglar meni kerak bo'lsa mana qamasinlar u orzu qilinadigan narsa emas bilmaysiz iymoningiz xatarda qoladi otir kitobida keltirganlar bir odam bo'lgan ekan tinmay duo qilar ekan shu rumga urush qilishlikka jihod qilishlikka nasib qil meni deb duo qilib so'rar ekan rum bilan solibiylar bilan jang qilishga nasib qilgin meni deb duo qilib so'rar ekan shunda oxiri keyin bir kuni shu odam ey robbim nimaga -e men shuncha duo qilaman hech doim mustijob qilmaysan deb ollohga noligan ya'ni nimaga menga shu rum bilan jang qilishga tavfiq bermayapsan deganda tushda ko'rgan ekan tushda unga aytilingan ekan oy sen rum bilan jihod qilay deyapsan sen hozir rum bilan jihod qilsang asir tushsang murtad bo'lib ketasan tushunyapsizmi qarang murtad bo'lasan ularni qo'liga asir tushib ana shu uchun senga olloh bermayapti u narsani degan demak ko'ryapsizmi qarang yana takror aytyapman miya chaqmay qolishi mumkin ko'plarda shu narsani shahodatni orzu qilish boshqa narsa jangni orzu qilish boshqa narsa shahodatni hammamiz orzu qilamiz lekin jangni orzu qilish yomon deyilyapti chunki jang har doim o'lim degani emasda ehtimol ana shunaqa asr tushib qolinishi mumkin shahodatni orzu qilish esa u qochmaslik asir tushmaslikni orzu qilish degani bu boshqa narsa demak ma o'sha romni qo'rqitishlik uchun usomati zayni jo'natayotganda ham rasululloh aalam aytganlar maqsad qo'rqitib qo'yish dushmanni mana la liqa adu borib endi dushmanga urush qilishlikni o qilmanlar maqsad qo'rqitib qo'yish deganlar chunki sizlar bilmaysizlar ehtimol sizlar ular bilan imtihon qilinasizlar deganlar ya'ni qo'lga tushib qolinish mumkin asir bo'linishi mumkin lekin aytinglar hdeylar ollohim o'zing kifoya qil bizga ularni va ularning zararini bizga o'zing tiyib qo'ygin lekin de shunday degan zot s dushman bosib kelsa orzu qilma demaganlar urush endi deganlar orzu emas bosib kelib o'tiribdi chunki endi u hozir ham shuning uchun aytyapmiz nimaga unda deydi gapiraversan jihod haqida deydi dushman bosib kelib o'tiribdi hech kim borib o'zidan o'zi urush qilishlikni orzu qilgani yo'q dushman shundoq ham o'tiribdi ishimizda keyingi foyda oxirgisi ekan bu davatchilar ham va musulmonlar ham jamoat amiriga itoat qilishlik kerak buni qayerdan oldik mana olloh taolo mo'minlarni o'shanda izn so'ramaydi izn so'rab ketadilar deb madh qildi izn so'ramay ketib qolmaydi demak izn so'rash bu mo'minlarni sifati itoat qilish ya'ni amirga boshliqqa o'z o'zbilamonlik qilmaslik hammasi bu o'sha mo'minlarning sifatlaridan zavaxshi shoyatning tafsilda aytgan ekanlar ulamolar oldida o'tirganda ham xuddi shunday darslarda o'tirganda masalan izn so'ramay indamay chiqib ketavermaydi odam va izn so'ramay shayxni oldidan tarqab ketlvermaydi degan ekan rasulullohni oldidan tarqab ketish mumkin bo'lganidek deyapti mana izn so'ramasdan ustozni oldidan ham darsda o'tirsa masalan oldida izn so'ramay ketib qolavermaydi bir og'iz izn so'rab ketishligi kerak deyapti mana yoki shunaqangi yig'inlarda indamay sindamay chiqib ketavermaydi davralardan bunday qarab turgan odamni chunki uda bu g'ashiga tegadi ya'ni xo'p xullas shunday qilib mana ahzob jangi tugadi undan keyin madinani yahudiylardan tozalangan ahzob jangidan keyin mana bir dushmandan xalos bo'lgandan keyin ikkinchi dushmanga o'tilingan keyingi darsda inshaalloh mana shu mavzudan boshlaymiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam madina yahudiylaridan oldida tutgan o'rinlari qanaqa vaziyatlardan o'tganlar shular haqida keyingi darsda davom ettiramiz allohu alam